Assalomu alaykum. Men ismim Ilhomjon, yoshim 24 da. Hozirda IT Park Farg'ona filialida faoliyat olib boraman. Bundan tashqari Marg'ilon shahridagi raqamli texnologiyalar markazida project management bo'yicha mutaxassis sifatida ishlayman. Sizlar bilan, demak, mana shu Mohirdev platformasida joylashgan project management kursi bo'yicha qisqacha o'zimning fikrimni bildirib o'taman. Mana shu kursda o'zim o'qib tahsil oldim. Bu kurs o'qishimdan avval ham loyihalar boshqaruv bo'yicha ishlaganman, ya'ni o'zim dasturchi bo'lganligim uchun dasturiy loyihalarda ishlardik va keyinchalik shu project managementga kirganman, lekin deyarli menda bilimdan ko'ra ko'proq tajriba sifatida shakllangan edi. Keyinchalik Mohirdev platformasida project management kursini o'qib, o'zimni, demak, bilimlarimni oshirdim. Bundan tashqari tizimlashtirish va alohida loyihalarni boshqarish metodologiyalarini o'rganib chiqdik. Bundan tashqari eng muhim jihati loyihalarni hujjatlashtirish qismlari, ya'ni kerakli hujjatlar bilan ishlashlarni ancha o'rgandik. Shundan kelib chiqib turib, men sizlarga mana shu loyihalar boshqaruv bo'yicha ham kurs taklif tavsiya qilaman. Va yana bitta e'tiborli jihati, project management kursi bu xalqaro tajribaga ega bo'lgan mentorlar tomonidan olib borilishi ham ancha diqqatga sazovor. Bu bo'yicha ham nima deydi, xalqaro darajadagi bilimlarni olishingiz mumkin ekan. Men o'zim shaxsan tajribamdan shu narsani bildim. Mohirdev platformasiga rahmat.